Sardor Rashidov. Oh, qanday gol! Assalomu alaykum azizlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda navbatdagi gollar top 10 ligi mavzusidagi chiqishlarimizni boshlaymiz. Quyida iqtidorli futbolchi Sardor Rashidovning o'tgan yillar davomidagi kiritgan eng chiroyli gollar top 10 ligidan bahramand bo'lishingiz mumkin. Gollari bir-biridan ajoyib bo'libgina qolmay, istalgan gollar 10 ligidan bemalol joy olishi mumkin. Marhamat, tomosha qiling. Kuchli o'nligimizni Sardorning Qatar yulduzlar ligasi doirasidagi Al-Jaysh Al-Arabiy bahsi so'ngida tabloda 3-3 hisobi porlab turgan bir vaqt kiritgan ajoyib goli ochib beradi. Al-Jaysh vakili o'shanda so'nggi daqiqalarda jamoasiga muhim 3 ochkoni sovg'a qiladi. E'tiborimni tortgan tomoni esa Rashidovning ofsayd chizig'ini naqadar noziklik darajasida his qilgani bo'ldi. Nima ham derdik, bizni oldinroqda shedevr gollar kutmoqda. مرت عدت وصلت فرصة جول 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 Bunyodkorning 21 raqam egasi 2014 yili O'zbekiston Kubogi doirasidagi mehmonda AGMKga qarshi bahsda o'zining jarima zarbasidan kiritgan ajoyib goli bilan Qaldirg'ochlarning 0-4 hisobidagi g'alabasiga hissa qo'shadi. Aslida gol ajoyib, ammo translyatsiya va tasvir unchalik yaxshi bo'lmagani bu golning chiroyini biroz bo'g'gandek bo'ldi. Sardorning jarima zarbalarida portugaliyalik afsona Ronaldo uslubidan qandaydir o'xshatmalari bordek ko'rindi ko'zimga. Xullas, goldan zavq oling. Sardor bugungi kungacha terma jamoa libosida jami 37 o'yinda maydonga tushib, 11 gol kiritishga muvaffaq bo'lgan. Osiyo Kubogi 2015 guruh bosqichi so'nggi tur oldidan bir xil ochkoga ega bo'lgan ikki jamoa to'qnashadi. Yakunda Sardorning benefisiga aylanib ketgan bahsda vakillarimiz g'alaba qozonishadi. Ha, yana Sardorni Osiyoga tanitgan ikki goldan birinchisini 8-chi o'ringa loyiq deb topdik. Xayr, Saudiya Arabistoni. Keyingi o'rinlar o'lkasidan yo'limizni yana Qatar yulduzlar ligasiga buramiz. Zero bu yerda Al-Jaysh va afsonaviy playmaker Xavi boshchiligidagi Al-Sa jamoalari o'zaro masalaga oydinlik kiritishmoqda. Garchi Basta Rashidov jamoadoshlari mag'lub bo'lishgan ersalarda Sardorning ajoyib goli tur bezagiga aylangandi. Ushbu ajoyib zarbaga hatto Xavining ham havasi kelgan bo'lsa, ajabmas. Havodagi to'pga moslashish ideal darajada va haqiqiy o'zbekona zarba. 9 مباريات الجيش فاز في 8 وتعادل في مباراة وبداية عظيمة وسلام يا سلام يا سلام يا سلام الله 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 أي وداع أي وداع بهدف عظيم أي وداع بهدف عظيم Ushbu golni jahon futbolining qarshi hujumlarda kiritilgan gollari oltin kolleksiyasiga bemalol qo'shib qo'yishingiz mumkin. Menimcha Sardorni hali terma jamoaga yordami tegadi. Janob Abramov ushbu o'nlikni siz ham ko'ryapsiz degan umiddamiz. Rashidov
5-chi o'rinda yana bir shedevrlar turkumiga kiruvchi jarima zarbasi. Sobiq Mashal posboni Sanjar Quvvatov Sardorning zarbasi oldida ojiz qoladi. Quvvatovning jarima zarbalari masalasida qiyinchiliklarga uchrashiga ko'nikib ham qoldik. Sardorni esa o'sha golidan keyin bu bola aniq Yevropada o'ynaydi deguvchilar ko'p bo'lgandi. O'ynadi ham. Portugaliya chempionati debyut, hat-trik, keyin 3 nuqta. Rashidovning zarbasi va joy bu. Bilmadim, balki Terma va Paxtakor sobiq posboni Labanovga mashhur Panenko uslubida kiritilgan gol o'nligimizning 4-chi pog'onasiga loyiq ko'rildi. Nima ham derdik Rashidovdan navbatdagi san'at asari. Goldan zavq oling, zero bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi. Hozir esa himoyachilar xatoga yo'l qo'yishdi. Sardor Rashidov. Voh, qanday gol! Olisdan to'g'ri, Petrichga qoyil. Qaysir ma'noda u assistentlik qildi. O'nligimizning kuchli uchligini Sardor Rashidovning Umsalal darvozasiga kiritgan super gol ochib beradi. Bu gol individual mahorat va texnikaning oliy ko'rinishi deya nomlanadi. To'pni havoda 180 gradus va yarim aylana hosil qilgan holda bo'ysundirish kamiga ajoyib gol. Xullas bu golning uchligimizda ko'rinish berishining bosh sababi texnika, mahorat, ijro va klass. Jahon futboli qarshi hujumlarda urilgan gollar oltin kolleksiyasi uchun yana bir nomzod. Bunisi oldingisidan mukammalroq. Lahviyaga qarshi kechgan o'yinning so'nggi daqiqasi va Rashidovdan 3 ochkolik gol. Sardor bu goli bilan istalgan ko'rinishdagi qarshi hujumlarni bir o'zim bemalol yakunlab qo'ya olaman degandek bo'ldi. بسم الله ما شاء الله وكأنها بالأقدام إلى رشيدوف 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 في الكرة الماضية هو من يصنعها إلى رشيدوف تقدم مر توغل وبالقدم اليسرى Va nihoyat 1-chi o'rin. O'tgan galgi chiqishlarimizdan birida Rashidovning ushbu golini legioner futbolchilarimiz tomonidan kiritilgan gollar top 10ligining 3-chi pog'onasiga munosib deb topgandik. Izohlarda esa aslida bu gol 1-chi o'ringa munosib deguvchilar ham bo'lgandi. Muxlislar fikri biz uchun juda ham qadrli. Marhamat, goldan zavq oling. Azizlar, mana gollar o'nligini ham yakunlab oldik. Siz ham o'zingiz uchun gollar uchligini izohlarda yozib qoldiring. Sizningcha Rashidovning qaysi goli qolib ketdi va Rashidovni terma jamoaga yana jalb qilish borasida fikringiz qanday? Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling. Keyingi chiqishlarda ko'rishguncha.